olayotgan pensiyasi yetadimi ularga rohatlanishga chet elga borib kelishga yo'q qaysi pulga yashamoqchisiz pensiyaga chiqqaningizda besh yuz eng kamida bir ming dollardan pensiya berishlari mumkin bo'lishi mumkin balki uchinchi yo'l ham bor bolalarimiz bor ana bolalarim bor mani bolalarim boqadi ertaga mana bolalarimni katta qilib qo'ydim o'qitdim ah, ho'p sizni o'g'lingiz yo'q bo'lsachi faqat qizlaringiz bo'lsa yoki bolalaringiz bo'lmasa qanaqa yashaysizlar assalomu alaykum alaykumlar sizlar bilan ravshanbekxoniyoz bugun biz sizlar bilan pensiyada haqida gaplashamiz bu masalada judayam ko'p mana o'zlarini fikrlarini bildirgan blogerlar bor odamlar bor va yoshi katta odamlarni albatta shu narsa qiziqtiradi man o'ylaymanki nafaqat yoshi katta odamlar hozir sizlarni ham qiziqtirsa kerak mana hozir videoni ko'rayotganlar ko'pchiligi yigirma o'ttiz od qirq yoshdagi odamlar qanday qilib pensiyaga ega bo'lish si mumkin yaxshi pensiyaga mana biz chet elliklarni ko'ramiz er xotin chol bilan kampir kampirru qilib samarqand buxoro xiva shaharlarda sayohat qilishadi chet elda ham ko'rasizki bular pensiyaga chiqqandan keyin rohatlanadi bizchi pensiyaga chiqqan odamlarimiz bizda nima qiladi uyda o'tiradi o'limga tayyorgarlik ko'radi nimaga chunki olayotgan pensiyasi yetadimi ularga rohatlanishga chet elga borib kelishga yo'q yashashga ham yetmaydi doriga ham yetmaydi siz shunaqa pensiya olishni xohlaysizmi qaysi pulga yashamoqchisiz pensiyaga chiqqaningizda savol tug'ilyapti qanday qilib biz shunaqa qilishimiz mumkinki chet ellarnikilarga o'xshab xohlagancha davlatga borib yaxshi ko'rgan ishimiz bilan shug'ullanib xohlagan narsamizni yeb ichi bolalarimizga nevaralarimizga pul ham yetadigan bo'lishi kerak buning uchun uchta yo'li bor ekan qanaqa yo'llari bor demak birinchi yo'l birinchi yo'l bu poлнistью o'zingiz va shu pensiyani pensiya qanaqa bo'lish qancha bo'lishligini davlatga ishonib qo'yish agar siz shunaqa yo'ln tanlagan bo'lsanglar videoni ko'rmasanglar ham bo'laveradi marhamat bu lar uchun emas man videoda hozir ikkinchi yo'l haqida ko'proq gapirmoqchiman nimaga chunki manda tajriba bor man agar yosh bola bo'lsa boshqa gap edi man pensionerman man qirq yildan beri davlatlarga ishlab har xil lavozimlarda katta lavozimda ishlab katta daromadlarga ega bo'lib oxirida mana pensiyada man yashayapman man kam emas yaxshi yetarli deyapman xudoga shukur ну yuz dollardan oshmagan pensiya mani tanishlarim bor ilgari juda judayam katta lavozimlarda ishlagan katta daromadlar olgan ikki yuz uch yuz dollar ko'ringlar mana o'ttiz yillik davomida sizlarni yodinglarda atrofinglarda yurgan odamlar bor pensionerlar bor so'ranglar qanaqa yashashyapti ular qanaqa o'zgarishlar bor qanday nimaga yashayapti bular balki ertaga o'zgarishlar bo'lib qolar ertaga boshqa qanaqadir partiya yoki mana prezidentimiz harakat qilyaptilar boshqa qanaqadir g'oyalarni o'ylab topar va odamlarga ertaga pullarni to'lashni boshlaydi gaz elektrihestva anaqalardan bizda gazlar oltinlarni sotib ertaga odamlarni daromadlarini oshirish mumkin va har bittamizga masalan besh yuz eng kamida bir ming dollardan pensiya berishlari mumkin bo'lishi mumkin balki yaxshi bo'lardi lekin man bunaqa optimist emasman afsuski man faqat o'zimga ishonaman nimaga chunki olaylik mana o'ttiz yillik tariximizni o'zbekistonni mana post sovetskiy soyuz deymizu sovetskiy soyuzdan keyin biz o'ttiz yillik tariximizni olaylik o'zgarishlar bo'ldimi shunaqa yo'q balki hozir o'zgarar ishonadigan bo'lsanglar marhamat lekin man o'zimga ishonishni xohlayman nima uchun chunki fundamental problema bor qanaqa ka problema problema bitta demak demografik krizis bo'lyapti hozir rossiyada bizda ham mana odamlar soni oshib boryapti o'ttiz million o'ttiz bir o'ttiz ikki o'ttiz uch o'ttiz to'rt million aholi şey yashayapti lekin -e yoshlar ko'plari ketib qolyapti rossiyaga qozog'istonga boshqa davlatlarga ishlashga ular u yoqda официально qonuniy ishlab o'sha işte, yerda nalog to'layapti o'sha pensiиonniy fondlarga pular to'lashyapti ularni qarilarini bular hozir boqyapti a ertaga bizni kim boqadi qaysi odamlarimiz bizda demak ish joylir ko'paytirishimiz kerak odamlarni ish bilan ta'minlashimiz kerak ular pensiya olib o'iga pensionный fondga отчисление qiladigan bo'lsa o'sha pensiyaga biz yashashimiz mumkin chunki odamlar soni pensionerlar soni ko'payib boryapti ishlaydigan odamlar soni kamayib boryapti bu rossiyada bizda уровень bo'yicha baribir ish joylar kam shuning uchun qanday qilib biz pensiya qaysi hisobidan qaysi pullardan biz pensiya olamiz Ma Ma, man bilmayman o'shani biz ammoga masalan stavka qilmasdim man shuning uchun ikkinchi yo'lgaman pensiyani faqat o'zimga ishonib faqat o'zimga ishonib o'zim pensiyani yaratishim kerak o'zim uchinchi yo'l ham bor bolalarimiz bor mana bolalarim bor mani bolalarim boqadi ertaga mana bolalarimni katta qilib qo'ydim o'qitdim ah, ho'p sizni o'g'lingiz yo'q bo'lsachi faqat qizlaringiz bo'lsa yoki bolalaringiz bo'lmasa qanaqa yashaysizlar biz bolalarga ko'pchilik mana ko'p nima beramiz mana sanga uy mana sanga mashina mana sanga pul deymiz mana sanga biznes magazin man masalan bolalarga ko'proq bilim berishga harakat qilar moliyaviy savodxonlikn oshirishga nimaga chunki biz ota ona bizni bo'ynimizda bizni burchimiz bolalarga moliyaviy savodxonlik bilimlarini berish qanday qilib birinchi navbatda o'zimiz shu narsaga ega bo'lishimiz kerak o'zimiz shu narsani o'rganishimiz kerak o'zimiz bilishimiz kerak qanday qilib pullarni ishlashni qanday qilib pullarni xarajatni kamaytirishni qanday qilib o'zimizga to'lashimizni qanday qilib sarmoya qilishimizni o'shandan keyin bizni bolalarimiz ham shu narsani o'rganadi va pullarga muhtoj bobo bo'lmaydi pullarni ishlatishni o'rganadi mana shu narsani biz o'rganishimiz kerak va bizni ertaga boqadigan bollar emas aktivlarimiz bo'lishi kerak biz aktivlarni yaratishimiz kerak qanday qilib demak hozir biz yaxshi pul ishlab topayotgan bo'lsak o'zimizga to'laylik o'n foizdan o'n besh foizdan yigirma foizdi o'zimizga to'lab shu pullarni moliyaviy himoyama aytganda keyin ortgan pullarni ertaga mana masalan sarmoya qilishimiz kerak qayerga sarmoya qilish kerak да sarmoyalar bormi bor o'zbekistonda ham bormi bor albatta qilsa bo'ladimi qanaqa instrumentlar bor ko'p emas ular masalan moy anaqa bo'lishi mumkinmi moshina olish ha mumkin moshinani arendaga berish konteynerlar bor garajlar bor залоговый zaymlar bor hozir aksiyalar bor o'zbekistonni aksiyalari rossiyani aksiyalari amerikani aksiyalari bor ipo bor paev investiионный fondlar bor pif deyiladi uda keyin kvartiralarni olib bo'lib bo'lib uni arendaga topshirish mumkin hovlilarni olib mana shu yerda bolalar quryapti bolalartopshirsh mumkin ko'p variantlar yuqori daromadli passiv daromadlar ham bor и e, kam daromad olib keladigan ko'chmas mulk unaqa katta daromad olib kelmaydi man aytganimdek besh foiz faqat olib keladi besh foiz bir yilda turar joy noturar joy o'n plus minus besh olti foiz yana ko'payishi mumkin shuning uchun biz man sizlarga tavsiya qilardim biz o'sha ko'chmas mulkka harakat qilishimiz kerak nima uchun chunki bu variant eng yaxshi variant agar biz hozir ana shu xudo xohlasa baribir shu ipotekalar ham arzon bo'ladi ipotekaga pul yig'ib ipoteka orqali biz anaqa ah, oladigan bo'lsak uyni ertaga buni e, to'lovlarni biz arendaga bergan pullardan to'lashimiz mumkin va har oy biz bilamizki masalan o'ttiz ming dollarga bitta kvartira oladigan bo'lsanglar besh foiz bo'ladigan bo'lsa bir yarim ming dollar bir yilda bir yarim ming dollarni har oyga bo'ladigan bo'lsanglar где то bir yuz ellik dollarda sizga to'g'ri keladi mana har oy bir yuz ellik dollar sizga pul oqib kelaveradi faqat bitta masala turibdi o'sha o'ttiz ming dollarni pul topishimiz kerak yig'ishimiz kerak qancha tezroq sizlar pulni yig'adigan bo'lsanglar shuncha tezroq sizlar o'zinglar shu passiv daromadni yaratishinglar mumkin ikkinchidan bu narxlar oshib boradi kvartira bizda hozir o'zbekistonda kvartiralar arzon hali bir ming dollarga ham yetmagan ertaga mana baribir narxlar bir yarim ming ikki ming dollar bir metr kvadraт bo'ladi shuning uchun harakat qilishimiz kerakki ko'chmas mulkka chun birinchi pullarni yig'ishni boshlashinglar kerak pensiyaga mana shu sizlarni pensiyanglar bo'ladi bitta ikkita uchta uy tayyorlab qo'ysanglar ertaga shu uylar sizlarni boqadi ertaga shu oyilar sizlarga passiv daromad olib keladi shuning uchun hozir sizlar yigirma yoshdamisizlar o'ttiz yoshdamisizlar o'ylanglar undan keyin murakkab texnologiyalar o'rganib ketasizlar bu oddiy texnologiya e, и shundan keyin xudo xohlasa pensiyaga muhtoj bo'lmaysizlar bolalaringlarni qo'liga qarab o'tirmaysizlar ertaga qariganinglarda baribir bolalaringlarga nevaralannglarga pul berishingiz kerak man sanga deb şey shirinlik berishingiz kerak qo'lingizda keladigan bo'lsa albatta hammasiga uyga ham sig'asiz hammasiga sig'asiz hamma joyda sig'asiz shuning uchun marhamat o'zinglarni fikringlarni bildiringlar balki sizlarni fikringlar mani bilan to'g'ri kelmayotgandir balki man boshqacha gapirayotgan şey boshqachaa 'o'ylayotgan ekan marhamat fikringlarni bildiringlar yo yozinglar man qo'shilaman qo'shilmayman man boshqacha şey fikrim bor qanaqa fikr bor marhamat kelinglar bahslashaylik balki sizlar boshqa variant taklif qilarsizar kommentga yozinglar biz xursand bo'lardik sizlarni fikringlarni biladigan bo'lsak marhamat salomat bo'linglar do'stlar sizlar bilan ravshanbekxoniyoz va iloji boricha vatilroq hozir o'zinglarga to'lashni boshlanglar özler vakıllar ve pensiyoncuların yarar etmeler, salamat olsınlar. <laughs>